Original Mebel kompaniyası taqdim etadi. Assalomu alaykum. Biz hozir kupe mexanizm, komandor mexanizmni yoritib bermoqchi edik. Komandor mexanizm bu shkoplarga ishlatiladi. Balandligi 3 metrgacha bemalol qilsa bo'ladi. Biz lekin 260, 270 dan kecha qilamiz. Yaxshiroq bo'ladi. Baland bo'lib ketsa sal lopirlashi bo'ladi. O'shaning uchun sal tushirgan yaxshiroq deb hisobini olamiz. Enini 1.10, 1.20 gacha qilinadi balandligi yetilgandagi. Bu shkop qilgandan keyin 10 cm mexanizmga joy oladi. 10 cm shkop glubinasi 60 bo'lishi kerak. Veshilkani razmeri, kiyim razmeri 50 bo'lgani uchun 10 cm bunga qo'shiladi. Minimum 60 bo'lishi kerak shkoplar. Undan tashqari bu fasadlarning turlarini hammasini ko'rsatdik. Mashina variantlarini qilsa bo'ladi. Undan ham tashqari bu yerga profil addenni bo'ladi, bu yig'ma bo'ladi. O'rtasiga xolangan rangda laminat ishlatish ham mumkin, shpulli qilish ham mumkin, krasinli qilish ham mumkin. Ranglarni turini so'raladi qaysi bir mahsulot borligini. Lekin ko'pi bo'ladi. Komandor mexanizm prochniligi mana ovozi chiqmaydi i salaskasidan chiqib ketib qolmaydi rolikdan. O'shanisi bilan ko'pchilik bilan nomi bor i anchadan beri bor bu narsalar. Bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Oynalarni gravirovka qilish mumkin bo'ladi. Pastiga piskastro septirish mumkin, nom yozdirish mumkin. Serdechinila tashlash mumkin mana nom yozilgani, piskastroy va etilgandagi mana shunaqa versiyalarni qilishimiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, qaysi biri yoqsa o'shani yasab beriladi, rangiga tushadigan qilib. Yana boshqa turlari ham bor, ularni ham ko'rsatib beramiz. O'zi o'rtacha razmeri buni 80 cm bo'ladi. Mana bu hozir MEPA mexanizmda qilingan ekan. Buni ham sizlarga tushuntirib ketamiz. Bu etishimiz mumkin, chiqib ketib qolishi mumkin relsdan. Hozirgilar jam unaqa bo'lmasa ham, buni olib yana qo'yib qo'ysa bo'ladi. Chiqib ketganda tushib ketib qolmaydi, lekin relsa shunday chiqib qoladi. Bu ham sal ovoz bo'ladi, lopillashi bor mana. Narxida misol uchun komandor mexanizm oynali bo'ladigan bo'lsa, 1 kvadrati 1.200.000, 1.400.000 chiqsa, bunisi 1.000.000 chiqadi. Bu mexanizm. Deyasalsa. Bu listlarimiz kupe mexanizmiga ishlatiladi. Bunaqasiga jalyuz qilib gorizontalni joylashtiriladi. Buni har xil variantlari bor. Yangi kelgan mahsulot desa ham bo'ladi. Kupelarga ishlatiladi o'rtasiga. O'shani ham hisobga olib qo'yib, bu ham bor deb aytmoqchimiz. Mana mana shu hozirgi kupelarga o'rtasiga buni ham jalyuz qilib ishlatsa bo'ladi, gorizontalni qilib.